Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana Novi brendidan yana bitta yangilik, Novi S10 modeli. Perfectum telefon, Perfectum room card o'qiydi. Garantiyasi 1 yil. 1 yil servis kafolat beriladi. Qora rangi bor va ko'k rangi bor. Faqat Perfectum room card o'qiydi, bitta room card, bitta fleshka o'qiydi, bo'ldi. Oddiy knopkali telefon, mana ochini ochib ko'rsatamiz. Mana qo'lga ham vaqti ixchamgina zo'r. Kablashishga chotki. Kamerasi yo'q bunda. Zavodlarga ham, menimcha zonaga ham bo'lsa kerak adashmasam. Ishlash chotki, orqasini ochib ko'rsatamiz mana. Mana orqasi bitta room kartda va bitta fleshka o'qiydi, bo'ldi. Batareykasi oddiy Nokia batareykaga tushadi, 1050 amper batareykasi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilsangiz, yetkazib beramiz. Ishlashi, ovozlari, uxalari zo'r. Mana bu ko'k rangi, ko'k rangi ham chiroyli. Ikki xil rang. Shu firmani o'zi 1 yil kafolat beradi. 1 yil ichida muammo bo'lsa, bemalol servis sentrlarga olib borsangiz, tekinga tuzatib beraveradi. Kimga kerak bo'lsa telefon qilinglar, yetkazib beramiz. Dastakamiz bor bizda. Narx qimmat bo'lmas, narxi $35.